ey musulmon va g'ayridin birodarlar butun boshli tarixda muhammad sollallohu alayhi vasallamga taqqoslash mumkin bo'lgan biror bir inson yo'q na konfutsi na guatama budda na buyuk aleksandr na napoleon banapart na yuliy sezr na konstantin na mahatma gandi na qiroli richardaqlii madina li rasulllah maykl hart ismli bir inson shunday deydi aslida de kim u Майкл Харт. Майкл Харт. o'z davrida mashhur tarixchi va matematik bo'lgan bir kuni u o'zi kabi boshqa mashhur tarixchi va biograflarni to'playdi ular birgalikda insoniyat tarixida yashab o'tgan yuzta eng buyuk shaxslar ro'yxatini tuzishga qaror qilishadi so'ng shu tarzda ular kategoriyalar ishlab chiqadi ya'ni barcha yuzta buyuk insonlarni o'zaro taqqoslash uchun o'ttiz ikkita turli kategoriyalar tuziladi keling sizlarga maykl hart nima deganini aytib beraman u muhammad sollallohu alayhi vasallamni rasulullohni ro'yxatning boshiga qo'yadi atrofdagi hech kim u bilan bahslasha olmaydi sababi rasululloh barcha kategoriyalarga ko'ra shu o'ringa munosib edilar va maykl hars shunday deydi men isomassihni tanlashni xohlardim albatta buni istagan bo'lardim chunki men nasroniyman ammo ba'zi kategoriyalar bor ediki to'g'risi uni tanlay olmasdim chunki so massih ota bo'lmagan muhammad alayhissalom esa bo'lganlar isomassiyx er bo'lmagan <muchamad> so si muhammad alayhissalom bo'lganlar somaseyx siyosatdon bo'lmagan muhammad alayhissalom esa bo'lganlar somaseyh jangchi bo'lmagan muhammad alayhissalom esa bo'lganlar so'ngida somaseyh boshqaruvchi bo'lmagan muhammad alayhissalom esa bo'lganlar shunday qilib Michael hart va uning hamkasblari ham fikrlari insoniyat tarixiga mislsiz darajada kuchli ta'sir o'tkaza olgan eng buyuk inson muhammad sollallohu alayhi vasallam ekanligini tan oladi bu so'zlarni times jurnali arxividan topib o'qishingiz mumkin aynan shu so'zlar new york times jurnali arxivida saqlanmoqda bu davlatdagi ba'zi kitob do'konlardan ham yoki shunchaki veb saytdan maykl hard deb qidirsangiz bo'ladi googleda bu ma'lumotlar turibdi bunga o'zingiz o'z ko'zlaringiz bilan guvoh bo'lishingiz mumkin yana boshqa mashhur shaxslar rasululloh va u zot alayhi assalomning risolat haqida nimalar deganini ko'rib chiqsak George bernard Shaw aytadi agarda muhammad sollallohu alayhi vasallam kabi biror inson bugungi zamonaviy dunyo boshqaruvini qo'liga olsa edi aniq ishonamanki insoniyatning barcha muammolarini yechgan va xalqlarni hozirgi kunda naqadar muhim bo'lgan tinchlik va saodatga keltgan bo'lardi maykl hart shunday deydi dunyoga o'z ta'sirini o'tkazgan insonlar ro'yxatini yetakchisi etib muhammad alayhissalomni tanlaganimdan ba'zilar hayratlanishi va savol berishi mumkin lekin u insoniyat tarixida ham diniy ham dunyoviy tomonlama nihoyatda ulkan muvaffaqiyatga erishgan insondir kastles Weekly asarda aytiladi muhammad alayhi alayhissalom butun dunyoni larziga keltirgan qudrati shavkati bilan juda qisqa muddat ichida madina shahrida musulmonlar yetakchisiga aylana oldi so'nggi ming to'rt yuz yil ichida butun dunyo bo'ylab milliardlagan musulmonlar muhammad sollallohu alayhi vasallamning ta'limotlarini qabul qilib kelishmoqda arab sahrosida ulg'aygan bir ummiy va yetim inson butunlay orqada qolgan jamiyatni buyuk sivilizatsiyaga aylantira oldi u zot hayotdagi asl maqsadini anglagan yagona yetakchi bo'lganlar u zot makkada yetim bo'lib dunyoga keldilar u yerda ulg'aydilar va o'zlari tug'ilgan joy makkadan chiqarildilar ularga ozor berishdi ketishga majbur bo'ldilar ularni tahqirlashdi sahobalar qatl qilindi ammo alloh 23 yildan so'ng yana u zotni g'olib sifatida fotih sifatida qaytib kelishga muyassar qildi kelgan vaqtlarda esa barchani kechirib yubordilar chunki <laughs> u zot hayotning asl ma'nosini bilardilar va <laughs> mana shundan so'ng rasululloh sollallohu alayhi va sallam risolatni keng yoydilar islomiy jamiyatni musulmonlar mamlakatini qurish uchun butun arab yarim oroliga islomni yetkazdilar u zot mo'minlarga yo'lboshchi edilar lekin shunga qaramay yoshlik chog'idan to ulg'aygunicha qadar qanday bo'lgan bo'lsalar shunday yerdilar ichardilar va kiyinardilar allohning rasuli muhammad sollallohu alayhi vasallam buyuk adolat va mislsiz vijdon sohibi edilar u zot o'z hukmidagi mol davlatni oilasiga do'stlariga ulashib yubormadilar u zot yoqtirgan kishilarga bir hukmni yoqtirmagan kishilarga boshqacha nohaq hukmni qilmadilar xuddi hozirgi ba'zi qirollar boshliqlar rahbarlar boylar amaldorlar va qo'yingki tarixda o'tgan har qanday zolimlar kabi bu inson garchi mana shu dunyoda yashagan bo'lsalar ham har doim oxirat haqida o'ylardilar negaki olloh mana bu oyatni nozil qilgan edi holbuki oxirat yaxshiroq va boqiyroqdir u zot olib kelgan risolat barchani yagona yaratuvchiga ibodat qilishga chaqirish va yer yuzidagi har qanday adolatsizlikni to'xtatish zulmga barham berish shuningdek insoniyat uchun andoza bo'ladigan go'zal xulqni joriy etishdan iborat edi qur'oni karimni o'qisangiz har bir sahifada bu risolatning guvohi bo'lasiz u zot olib kelgan risolat har bir sahifada namoyondir ayni shu jihatlar muhammad sollallohu alayhi vasallamni avval o'tgan har qanday boshqaruvchi payg'ambar va har qanday shaxsdan ajratib turadi muhammad sollallohu alayhi vasallam hayotlari davomida hech qachon inson zotiga nohaq qo'l ko'tarmaganlar hech qachon na qullariga na ayollariga na farzandlariga na do'stlariga na dushmanlariga modomiki Allohga va uning diniga qarshi bormas ekan hech kimga qo'l ko'tarmaganlar u zot faqat allohning yo'liga da'vat etar va uning roziligi yo'lida jiddi jahd qilardilar u zotning ko'zlari doim yerga qarab turardi barchaga yumshoq gapirardilar haqiqiy oliyjanob va mehrga to'laydilar. u zot shunchalar buyuk halim g'amxo'r va ko'ngli yumshoq edilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning kunlik ishlari miskinlarni to'ydirish kasallarni ziyorat qilish harbiy qo'mondonlik siyosatdonlik hakamlik qilish insonlar bilan muomala ahli ayollarga g'amxo'rlik qilish zakotlarni egalariga berish o'z kiyimlarini tikish uyni roz qo'riqlash ro'zg'orga qarash siz va men barcha barchamiz qiladigan odatiy ishlardan iborat edi u zot tunlari 4-5 soatlab ibodatda turardilar kunduzi esa jangohlarni kezar va qo'shinga boshchilik qilar din ahkomlarini tushuntirar qur'oni karimni o'rgatib insonlarga odob axloqdan ta'lim berardilar qanday qilib inson tunlari 4-5 soatlab ibodat qilib kunduzi buncha ishlarni bajarishi mumkin bu qanday inson bo'lishi mumkin u zot rasul edilar u zot payg'ambar edilar Risolat olib kelgan nabi edilar barcha musulmon va musulmon bo'lmagan birodarlarim muhammad alayhi alayhissalom qur'oni karimga ko'ra barcha musulmonlar ustidan guvohidirlar u zot payg'ambardan o'zga emaslar u barcha bilan muloyim edilar u zot buyuk rahmat sohibi hamda rad qilib bo'lmaydigan haq bilan yuborilgan ummiy payg'ambar edilar u zot insoniyatga rahmat bo'lib kelgan payg'ambar mo'minlar ustidan guvoh edilar mo'minlar esa butun insoniyat ustidan guvohidirlar olamlarga rahmat bo'lib kelgan payg'ambar va ummatlariga eng go'zal namunadirlar barcha insonlarga va jinlarga yuborilgan eng so'nggi payg'ambardir u zot barcha tuzumlar ustidan g'olibdirlar va u zot eng go'zal xulq uzra yaratilgandirlar ey musulmon va g'ayridin birodarlar butun boshli tarixda muhammad sallallohu alayhi va sallamga taqqoslash mumkin bo'lgan biror bir inson yo'q na konfutsiy na Gautama Buddha, na buyuk aleksandr na napoleon Bonaparte, na yuliy sezr na konstantin na mahatma gandi na qirol richard na qirol ferdinand na uinston cherchill na charlez darvin na denk na karl marks na albert eynshteyn na martin luter yoki kichik martin luterking na jorj washington na jon kennediy shuningdek na bill klinton

bugunoq uyga borib muhammad sollallohu alayhi vasallam haqlarida o'qing agar jur'atingiz yetsa agar o'zgarishdan qo'rqmasangiz chunki muhammad sollallohu alayhi vasallam haqlarida ochiq qalb bilan vijdon bilan o'qirkansiz qalbingizda bu insonga nisbatan ulkan muhabbat va hurmat paydo bo'ladi va bu muhabbat nafaqat qalbingizga balki butun hayotingizga uyingizga oilangizga kirib boradi ajab emaski siz ham muhammad sollallohu alayhi vasallamning ummati bo'lishni xohlab qolsangiz bunday qilishingiz bilan u zotning darajalari ko'tarilib qolmaydi yoki biz ummatlarga ham biror manfaat yo'q balki faqatgina o'zingizga foyda qilgan bo'lasiz shunday ekan sizni muhammad sollalohu alayhi vasallamga muhabbatli bo'lishga u zotni anglashga va hurmat qilishga chaqiramiz agar videoni manfaatli deb bilsangiz uni ko'pchilikka yetib borishiga va ko'pchilik manfaat olishiga o'z hissangizni qo'shish uchun layk bosishni yaqinlaringiz bilan ulashishni hamda izohda fikr qoldirishni iltimos unutmang madina studio tv ilm ila iymon yo'l.